Hamma assalomu alaykum. Bugun 31-dekabr. Ko'rib turibsizlar, odamlar ko'p. Do'stlar, ko'p video qilish niyatim bor edi, video ko'p qila olmadim. Odam ko'pligidan vaqt topmadik. Mana do'stlar, 31-dekabr kuni magazin Bekmobile'dan mana shu savdo ko'p bo'ladi. Hamma telefon olishyapti. 31. Bugun 31 mi? 31-dekabr dedim-ku. Akalar mana telefon olishyapti. Naushningizni oldingizmi aka? Ha, oldim. Magazin Bekmobile tavsiye berasizmi aka? Hamma 100% aka. 100% aytoychi aka? Galiningizda. Mana do'stlar, mana olgan telefonga bir-birta naushnik podarka qilib beryapmiz do'stlar. Mana hamma olgan. Gal yo'q aka. Akasi qanaqa telefon olamiz? 11 Pro. 11 Pro aka podarkasini olmoqdi mana. Mana shu yerdan любой naushnik tanlab olasizlar, mana shunday podarka. Bu podarkasi aka. Aka magazin Bekmobile tavsiya berasizmi? Ha, yaxshi. Yaxshi, hamma kasi. Kelaversinmi? Kelaversin bemalol. Online ko'rib turgan podpischilarimiz mana hamma tavsiya beryapti. Kelaverasizlar, mana ko'rib turibsizlar. Bundan tashqari aviakassa ham bor do'stlar. Agar biletlar kerak bo'lsa O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va boshqa davlatlarga biletlar ham bor, kelaverasizlar. Agar bron telefon olmoqchi bo'lsangizlar, mana telefon uchun telefon olmoqchi bo'lsangizlar, murojaat uchun telefon nomerlar shu nomerlarga chiqaverasizlar. Do'stlar, hammalaringizni kutib qolamiz. Ishlaringizga omad. Yana kechgacha 5-6 soat vaqt bor. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Uspet qilib qolasizlar podarkaga. Mana shuna qimmat naushniklarga uspet qilib qolasizlar.